Assalomu alaykum, qadrli muhtasham mebel kuzatuvchilari. Biz navbatdagi yotoqxona komplektimizni Farg'ona viloyati Quva shahriga o'rnatib berdik. Ushbu mebelni narxi, razmerlari qiziq bo'lsa, bemalol videoni oxirigacha ko'rib, o'z fikr mulohazalaringizni qoldirsanglar bo'ladi. Xo'p, bu komplektimizni nomi Safiya bo'lib, спальник imizni razmeri, общий объем i 250 ga 230 joyda egallaydi. Shkafimiz esa 3 ga bo'lingan holatda 6 xonali bo'lib, 240 ga 220 balandlikni egallaydi. Chuqurliklari, guruhliklari 50 santimetrda, ya'ni qo'pol kiyimlarimiz sig'adi va yonida bittagina trimoyimiz bor. Trimoylarimiz ham xuddi shunaqa qulay va shinam ishlatilgan. Xo'p, matraslari ортопедический. Xo'p, pastlari, matrasimizni tagi shunaqa mexanizm bo'ladi. Kimga ushbu mebel komplektimiz yoqqan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishinglar yoki mebel qildirmoqchi bo'lgan tanishinglarga yuborsanglar bo'ladi.